Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlarni, xudo xohlasa, 98 ming so'mlik atiklarimizni, krossovkalarimizni, xudo xohlasa, обзор qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, mana 98 ming so'mliklarimiz hozir biz еще tayyorlab qo'yibmiz. Hozir biza birinchi sutda подростковый razmerlardan boshlaymiz. Hurmatli obunachilar, mana ham подошва lari balandgina oladi. Ichi mehmonlar, xudo xohlasa, bolalar sajjada kiyib yuradilar. Xohlasangiz, bularni mening variantlarimizdan bor. Salgina chamib qolibdi, alashtirmayapmizlar. Bularni yaqinda aksiya berdik. Ko'chasiga kirib ko'rdik. Shu vaqtda salgina yomg'ir yog'ib o'tdi, shuning hisobidan salgina chang bo'lgan. Lekin sifatlari ajoyib. Xohlasangizlar, qizil цвет laridan bor. Xohlasangizlar, qora цвет laridan bor. Keyin, hurmatli obunachilar, bizlarda birinchi modellarimiz ham bor. Bular детский bo'ladi. Razmerlari 30, hozir buniki 33 razmer. 32 dan 37 gacha bo'ladi, hurmatli obunachilar. Keyin xohlasangizlar, bu modellarni asoslar bo'ladi. Xohlasangizlar, qora цвет ni asoslar bo'ladi. Bular asosan yosh bolalar bo'ladi. Narxi 98 ming so'mdan bor, hurmatli obunachilar. Keyin ban tarafda etiklarimiz bor. Etikka qarang bu. Tank axir, чистый tank. Ro'shana. Bular razmerlari 37 dan 41 gacha bo'ladi. Ro'shana qarang. Hurmatli obunachilar. Ban tarafdan ko'rinishlari. Bu hozir 41 razmer ekan. Xohlasangizlar, bu modellardan ham ko'rsangizlar bo'ladi. Bu hozir 38 razmer ekan. Nurmuhammed go'sht ko'p ekan. Hech. Shu yerda o'tirib. Xohlasangizlar, qora modellardan ko'rsangizlar bo'ladi. Ajoyib birliklar bor ekan. Ichini mehrini qarang. Xohlasangizlar, bu modeldan ko'rsangizlar bo'ladi. Ichini mehrini qarang. Yana modellarimizdan ham bor, hurmatli obunachilar. Buni ikki tarafida замок i bo'ladi. Bu yanında и bu yanında замок i bo'ladi. Hurmatli obunachilar. Keyin bular ham, bu endi детский, yangilar aran tarafdagilar подростковый, bular детский deydilar. Tena qarasa, подошва hozir dekoratda daymaydi. Ichini mehi. Buning razmeri 35 ekan. Bular 32 dan 36 gacha bo'ladi. Hurmatli obunachilar. 32 dan 36 gacha bo'ladi. Xohlasangizlar, bu modellarni Esebime değil mi hazır? Hurmatli obunachilar. Zamoksuz edik 35 falan ya edik. Jillimi sen ya beni kışkırtırma hazır. Quruzu bor bak. Xohlasangizlar, bu modelni alsangizlar bo'ladi. Asıltırın. Adashmasam, mana shundan подрост bor. Uyda подростковый razmerlarimiz ham bor, bu yoqda детский razmerlarimiz ham bor. Masalan, bir o'g'liz подростковый, bir o'g'liz детский bo'lsa, ikkisini ham olib tashlangizlar bo'ladi. Xohlasangiz, yana bu modellarimizdan ham bor, hurmatli obunachilar. İnan şunam yok kur hayatını zamoku. Keyin bu yoqda assortimentlarimiz ko'p, har xil assortimentimiz bor adiklarda. Keyin bu tarafda yana krossovkalarimiz. Hurmatli obunachilar, yana. Aşı 39 razmer gerek. Mana bu yoqqa 839 gerek. Xullas, assortimentimiz ko'p. Hurmatli obunachilar, keyin faqatgina u yoqda emas, bu yoqda ichana kirsangizlar, ichondan ham bor assortimentlarimiz. Arada salgina shovqin bo'lib qoldi, uzr so'raymiz. Bu yoq tarafda endi bularning ham narxi 98 ming so'mga скидка tushgan. Avvalgi narxi 125 ming so'mdan edi, hurmatli obunachilar. Xullas, kelaverasa, assortimentimiz ko'p. Xudo xohlasa, videolarimizni kuzatib borishda davom qildiringlar. Biza, xudo xohlasa, sizlarga assortimentlarimiz bilan tanishtirib borishda davom qildiraveramiz. Shunday ekan, bizlar подписка qilib qo'yinglar, layk bosib, videolarimizni tanish bilishlarga yuborib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Xudo xohlasa, keyingi videolarimizda yana shu сапог larimizni sizlarga подробнее обзор qilib beramiz, hurmatli obunachilar.